Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun ushbu videorolik ostiga bir donadan like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Xushxabar: O'zbekistonda ish haqi, pensiya, nafaqa va stipendiyalar miqdori oshiriladi. Prezident farmoniga ko'ra, joriy yilning 1-sentyabridan boshlab byudjet tashkilotlari xodimlarining ish haqi va stipendiyalar miqdori 7% ga oshiriladi. 2026-yil 1-sentyabrdan boshlab mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori oyiga 1 million 360 ming so'mni tashkil etadi. Avval 1 million 271 ming so'm edi. Bazaviy hisoblash miqdori esa 440 ming so'm bo'ladi. Avval 412 ming so'm edi. Shuningdek, 2026-yilning 1-iyulidan pensiya va nafaqalar hamda ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalarga bolalar nafaqalari va moddiy yordam to'lovlari miqdori 7% ga oshiriladi. Bunda yoshga doir eng kam pensiya miqdori oyiga 983 ming so'mni tashkil etadi. Nogironlik pensiyalarining eng kam miqdori oyiga 1 million 83 ming so'm bo'ladi. Ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalarga beriladigan bolalar nafaqasining har oylik miqdori, demak, bunda 3 yoshgacha bo'lgan bitta kichik farzand uchun 386 ming so'm, 3 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bitta farzand uchun 295 ming so'm, oilaning ikkinchi farzandi uchun qo'shimcha 177 ming so'm, oilaning uchinchi va undan keyingi har bir farzandi uchun qo'shimcha 118 ming so'm beriladi oshgan narx bo'yicha. Ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalar uchun moddiy yordamning oylik miqdori 450 ming so'm etib belgilandi. 2026-yilning 1-iyulidan pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 504 ming so'm etib belgilandi. Bungacha 471 ming so'm edi. Ana shunaqa yangilik va bu videoni hamma yaqinlaringizga yuborsangiz bo'ladi va ularni xursand qilasiz. Hurmatli tomoshabin, ushbu videorolik ostiga bir donadan like bosib, kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.